ne'matullo xotini va farzandi ets kasalligiga chalingan uning aytishicha xotiniga kasalxonada echoyi virusi yuqqan qon berilgan buning oqibatida esa farzandi ets bilan tug'ilgan ne'matullo xastalikdan ko'ra mardumning munosabatidan ko'proq aziyat chekayotganini aytadi agar sog'lig'im uchun doktorga murojaat qilsam u na dori beradi va na hampechkori tatbiq qiladi agar tish og'riq bo'lsam tishimni ham olmaydi shu bilan boshqa kasalliklarim ham davolanmay qoladi ets kasalligini oldini olish va davolash uchun qurilgan kobuldagi yagona markazkasalligiga chalingan bir ming bir yuz sakkiz kishini ro'yxatga olgan sog'liq ahvollari o'ta yomon bo'lgan kasallar bu yerda davolanadi biroq vaziyatlari og'ir bo'lmagan kishilar bir oyda bir marta bu yerdan dori olishadi ets kasalligini davolash uchun mamlakat bo'ylab beshta markaz bor doktorlarning aytishlaricha faqat kobuldagi markazga har yili kasallikni yangi yuqtirgan yuzdan ortiq shaxs murojaat qilishadi bir kishining ets kasalligiga chalinganligi aniqlansa ich ovi virusini kamaytirish va boshqalarga bu virus o'tmasligi uchun ushbu shaxs hayoti bo'yicha muntazam ravishda davolanishi kerak bo'ladi sog'liq mas'ullarining aytishlaricha ets kasalligiga chalinganlardan aksariyati erkaklardir har uch nafar kasaldan biri muhaddir moddalar iste'moli oqibatida bu kasallikni yuqtirishgan rasmiy ma'lumotlarga ko'ra afg'onistonda ets kasalligi birinchi bor bundan o'ttiz yil avval aniqlangan o'shandan beri bu kasallik nazorat etilmoqda sog'liq mas'ullarining aytishlaricha hozirgacha ikki yuz ellik uch kishi ushbu kasallik bois olamdan o'tgani ro'yxatga olingan